Ha, universitetga keldik. Assalomu alaykum, hurmatli hamkorlar. Mana biz hozir Tianshi universitetiga keldik. Mana shu полный здание Tianshi universitetlari, гостиница si, mana shu joylar o'quv markazlari ekan. Bugun mana shu joyga kelib, haqiqatda Tianshi katta va gigantligini ko'ra bila oldik va bugun har bir hamkorimizga aytmoqchiman. Siz eng ishonchli korporatsiyadasiz, eng yuksak va eng katta korporatsiyada hamkorlik qilayotganingiz bilan tabriklayman. Muhammad Yaqub, sizga ikki og'iz so'z. Komandamga yaxshi tilak bildirgan. Mana shu butun andijonlik, butun o'zbekistonlik barcha komandalarga mana shu Tianshida jiddiy ishlanglar, jiddiy muvaffaqiyatlarga erishasizlar. Tianxi! Zo'r! Tianxi! Zo'r! Tianxi! Andijon! O'zbekiston!